Ha? Jo'ra, bitta gapda, nima shu issiqda saratonda uylanyapsan? Yur, rasm tushaylik aka. Ayt hal. Ey, aka. Мороженое olib kel, hech bo'lmasa ichimni muzlatay, bor. Keling, keling, turib olinglar mana. Mana bu yoqda turib olamiz. Qani, qani. Hozir. Yuzim terlab ketdi. Man nima qilay? Man ayt. Yuzing nima yo'qoldi? Yuzim yuvganim yo'q, issiqda terlab ketdim. To'g'risini ayt, shu saratonda nima uchun uylanyapsan? Biron bir sabab bordir, men qiziqyapman men. Ey, qisasanmi yo'qmi? Jonimga tegib ketding so'raverib. Bir sababi bordir, uylangandirman shu issiqda. Bo'ldim. Ha? Aka, mana shu konsert eng oxiriga qo'ying. Nimaga? Borgan sari qiziqishim so'nyapti. E, barakalla yigitlar, do'stinglarning to'yini zo'r qilib o'tkazinglar. Jo'ra degan mana unaqa bo'libdi. Xudo xohlasa 5 oydan keyin 5 to'yga ham kelib xizmat qilib berasizlar. A? Amaki, adashdingiz. 5 oy emas, 9 oydan keyin demoqchi edingiz a? Yo'q, yo'q. Bizada 5 oydan keyin. Ha, nima saratonda issiqda uylanyapsan desam javob bermading. A, sho'xlik qilib qo'yibsiz-da, kuyov bola? A? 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 A?